joriy yilning o'ttizinchi sentyabr kunidan boshlab respublikamiz miqyosida giyohvandlik va psixotrop moddalarning noqonuniy muomalasiga qarshi kurashish oyligi e'lon qilindi mazkur oylik doirasida xorazm viloyatida ichki ishlar organlari tomonidan amalga oshirilgan tezkor tadbirlar natijasida giyohvandlik bilan bog'liq bir qancha jinoyatlar fosh etildi jumladan xorazm viloyati ichki ishlar boshqarmasi tezkor qidiruv xizmati xodimlari tomonidan xonqa tumani nurobod mahallasida istiqomat qiluvchi 1976 yilda tug'ilgan shaxsning xonadoni va hovlisi 4 oktyabr kuni xolislar ishtirokida ko'zdan kechirilganida ushbu shaxs bir tup tarkibida giyohvandlik vositalari saqlovchi kannabis o'simligini qonunga xilof ravishda ekib parvarishlab kelayotganligi aniqlandi taqiqlangan o'simlik tegishli tartibda rasmiylashtirib olindi xuddi shunday holat urganch shahrida ham qayd etildi shaharning najmiddin kubro ko'chasida istiqomat qiluvchi bir ming to'qqiz yuz oltmishinchi yilda tug'ilgan shaxsning yashash uyidagi tomorqasi viloyat ichki ishlar boshqarmasi tezkor qidiruv xizmati xodimlari tomonidan xolislar ishtirokida ko'zdan kechirilganida u ham bir tup kannabis o'simligini ekib parvarishlab kelayotganligi ma'lum bo'ldi va ashyoviy dalil tariqasida hujjatlashtirib olindi that. shuningdek tezkor qidiruv xizmati xodimlari tomonidan urganch tumani shohidollar mahallasida istiqomat qiluvchi ilgari bir necha marotaba xususan giyohvandlik vositalari bilan noqonuniy muomala qilganligi uchun sudlangan bir ming to'qqiz yuz yetmish yettinchi yilda tug'ilgan shaxsning xonadonida beshinchi oktyabr kuni xolislar ishtirokida o'tkazilgan tintuv jarayonida ushbu shaxs uyda qon tomiriga inyeksiya orqali qabul qilish uchun ikkita tibbiyot shpritsida tayyor qo'lda saqlab qo'ygan ikki butun yuzdan nol olti gramm og'irlikdagi geroin giyohvandlik vositasi hamda giyohvandlik vositasini qabul qilishda foydalanilgan tibbiyot shpritslari ashyoviy dalil sifatida rasmiylashtirib olindi bundan tashqari joriy yilning sakkizinchi oktyabr kuni urganch shahri bo'yicha ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi tezkor xodimlari tomonidan olingan ma'lumotlar asosida urganch shahrining do'stlik mahallasida istiqomat qiluvchi bir ming to'qqiz yuz to'qsoninchi yilda tug'ilgan shaxs ning yashash xonadonida xolislar ishtirokida o'tkazilgan tintuvda ushbu shaxs har xil turdagi giyohvandlik vositalarini qonunga xilof ravishda saqlab kelayotganligi ma'lum bo'ldi sudga oid kimyoviy ekspertiza xulosasiga ko'ra ushbu ashyolar bir butun yuzdan ellik to'qqiz gramm gashish giyohvandlik vositasi va giyohvandlik vositalari turkumiga kiruvchi bir butun yuzdan o'n bir gramm sintetik modda ekanligi ma'lum bo'ldi to'qqizinchi oktyabr kuni viloyat ichki ishlar boshqarmasi tezkor qidiruv xizmati xodimlari ilgari giyohvandlik vositalarining noqonuniy savdosi bilan shug'ullanganligi uchun jazo muddatini o'tab chiqqan urganch shahrining ziyokorlar mahallasida istiqomat qiluvchi bir ming to'qqiz yuz to'qson ikkinchi yilda tug'ilgan shaxs boshqaruvidagi malibu avtomashinasi gumon tug'dirilganligi uchun urganch shahrining to'rtinchi dahasi hududida to'xtatib xolislar ishtirokida ko'zdan kechirilganida ushbu shaxs avtomashina salonida nol butun o'ndan besh gramm sintetik turdagi giyohvandlik vositasini va uni iste'mol qilish uchun moslashtirilgan ashyolarni saqlab qo'yganligi ma'lum bo'ldi yuqoridagi holatlar yuzasidan jinoyat kodeksining tegishli moddalariga ko'ra jinoyat ishlari qo'zg'atilib tergov harakatlari olib borilmoqda xorazm viloyati ichki ishlar boshqarmasi tezkor qidiruv xizmati va davlat xavfsizlik xizmati viloyat boshqarmasi tomonidan o'zaro hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbir natijasida noqonuniy Na ravishda o'tkazish maqsadida xorazm viloyatiga olib kelinayotgan juda ko'p miqdordagi giyohvandlik vositasi ushlab qolindi xorazm viloyatiga kirib kelayotgan mazkur kobalt avto avtomashinasi yo'l patrul maskanida to'xtatilib haydovchi va yo'lovchilar bilan o'tkazilgan suhbat jarayonida surxondaryolik ikki nafar yo'lovchi ya'ni bir ming to'qqiz yuz ellik yettinchi yilda tug'ilgan erkak va uning bir ming to'qqiz yuz to'qsoninchi yilda tug'ilgan kelini o'zlarini bejo tutganliklari sababli ularning qo'l yuklari va yollari holislar ishtirokida ko'zdan kechirildi ko'zdan kechirish va dastlabki surishtiruv jarayonida kelin qaynotasi bilan oldindan jinoiy til biriktirgan holda o'zining qorin qismiga kiyimlari ostida polietilen paket o'ralgan 1 kg 105.5 g besh og'irlikdagi gashish giyohvandlik vositasini bog'lab yashirin ravishda olib kelayotganligi ma'lum bo'ldi giyohvandlik vositasi ashyoviy dalil tariqasida rasmiylashtirib olindi ushbu giyohvandlik vositasini qonunga xilof ravishda o'tkazish maqsadida olib kelayotgan qaynota va kelinga nisbatan jinoyat kodeksining tegishli moddasi bilan jinoyat ish qo'zg'atilib ehtiyot chorasi sifatida qamoqqa olindi